Buradan torpido atalım. Seçen. Benim harcım oburcu ve şiir. Bitti abi. Surxondaryo viloyatining Sari Osiyo tumanidagi Sangardak qishlog'idan boshlagan ekspeditsiyamizni davom ettiramiz. Ko'rsatuvimizning o'tgan sonida mavzuni Zohchaxona dovoni ostonasida tugatgan edik. Dasturimizning ushbu qismini shu yerdan boshlaymiz. Hozir bo'ylaning qotanidan to'g'ri kunchiqar tomonga qarab, mana bu g'otala soyi bo'ylab yurishimiz kerak. Shunda biz g'otala kengligiga chiqamiz. Yomg'ir mayda-mayda ohista yog'moqda. Lekin u bizga hozircha qiyinchilik tug'dirgani yo'q. Havo ham mo'tadil. Barcha o'simlik va jonzotlar uchun juda qulay iqlimligi shundoq atrofimizdan bilinib turibdi. Inson salomatligining qariyb 20% atrof muhitning tozaligiga bog'liq deb mutaxassislar ko'p ta'kidlashganini barchamiz eshitganmiz. Bu haqiqatni biz mana shunday tabiat asl holicha saqlanib qolgan joylarga kelganimizda yaqqol tushundik. Aksariyatimiz ekspeditsiyaga turli xil shaxsiy yoki boshqa muammolar bilan kelgan edik. Albatta, bunday holat istalgan odamda kuzatiladi. Bir-birimizga aytmasak-da, bu hamrohlarimizning yuzidan, qarashidan bilinib turardi. Endi sayohatga ham 3 kun borganman, 4 kun borganman, 5 kun bordim, lekin 6-chi kuni birinchi marta hayotimda. Mana ham o'yladim, 6-chi kun bir osonroq bo'ladi, yengil qanaqadir joylarga borib, dam olib boramiz. Men qarasamki, bu kun ham haridib men ko'tarilishi bor, pastga tushirishi bor. Bir 8 martalab daryodan o'tdik. Arg'ilarni gapirmasak ham bo'ladi. Hali yurgan joyimizda ayiqning izlari ham bor ekan. Bu yerda faqat ayiq bilan biz yurar ekanmiz. Mana qarang, yomg'ir yog'yapti. Yomg'ir yo'q edi. Yomg'irni ham ko'rdik, tabiatni ham ko'rdik. Mana o'rganji xartaman. Juda ham ajoyib qiziqarli sayohat bo'lyapti. Safarimiz davomida ajoyib tog' manzaralarini ko'rdik. Faqat toza buloq suvidan ichdik, chodirda turadik. Endi esa oyog'imiz ostida tizza bo'yi o'tlar bilan qoplangan mana bu yashil vodiy. Bularni ko'rib barchamizning xayolimizdagi tashvishlar esdan ham chiqdi. Noxush xayollar tarqab ketdi. Fikrimiz teranlashib, jismimiz esa ancha tetiklashdi. Mana o'zingiz e'tibor bering. To'g'ri, charchoq bo'lishi mumkin, lekin barchamizning yuzimizda tabassum bor. Tepada qor boshladi, ko'ringlar. Oqarib kelyapti tog'i boshlari, qarang. Tez o'tib olishimiz kerak.
borgan sari tabiat tilini tushunib borayotgandingiz. Siz ham e'tibor beryapsizmi? Har bir daraxt, maysa, maftunkor soy biz insonlar ularni qancha asrasak, u bizni bundan-da ortiq o'zining ne'matlari bilan siylashga qodirligini ko'rsatayotgandek go'yo. Aslida ham shunday. Biz tuproqda o'sib yetilgan ozuqalarni iste'mol qilamiz. Suv bilan chanqog'imizni qondiramiz. Havodan nafas olamiz. Go'zalligidan esa ruhimiz shifo topadi. Shu bois tabiatni turli chiqindilar bilan ifloslanishdan saqlashimiz lozim. Aks holda bizning bu qilmishimiz ko'plab kasalliklarning sababchisi bo'lishi mumkin. Ayni damda biz yurayotgan joylar g'otala kengligi deyiladi. Shu yerdan o'tib chapga burildik. Bu yo'l Zog'cha xona davoniga olib boradi. Ushbu davon nafaqat hozir, balki qishda ham iliq bo'ladi. Shu sababli ham Alp Zog'chalari mazkur hududda qishlaydi. Zog'cha xona davoni nomi shundan kelib chiqqan. Mana bu dara, undagi archa, qadimiy yo'l bo'ylab Amir Temur bobomiz va ularning lashkarlarini, keyinchalik esa otash zabon ijodkor Boborahim Mashrab ham bu yerlardan o'tganini, tabiat go'zalligidan zavq olib to'xtab ijod qilganini so'zlab, bizni ham ulug' ishlarga undayotgandek go'yo. Mashrab bobomiz bilan mana shu hisob davlat qurilmasi ham bog'liq. Buni bog'liqligi sababi Mashrab bobomiz Tojikistonga o'tadigan paytlarida o'sha Samarqand hudud tomonidan kelib, Qurqoroni mana Belon bo'limidan o'tib, Tanxasni 7 yillik davonidan o'tib, Olg'oy kalomini Qizilsuv daryosiga tushgan kishi, Qizilsuv daryosidan Chilqozor o'rinli zindoni, Chilqozor soylarimdan o'tib uchib, Xo'ja Priyat tog'larini ustimidan hozirgi To'balang daryosini chap tomonidan o'tib Qirg'izistonga shartimdan keyin Tojikistonga borib, Tojikiston tog'larida uchib katta ishonchli ilmini o'rganaman deb bir 5-6 yillar uchib qurida qoldim otboq. Otboqning ilmlarini o'rgangandan keyin yana bu kishi shu yangi man aytgan yo'l bilan yana orqaga qaytib o'z mamlakatiga Haqiqatdan ham ma'lumotlarga ko'ra Mashrab bobomiz ilm istab hozirgi Tojikistonning Tursunzoda shahridagi ustozining uyiga ketayotganida biz yurayotgan qadimiy yo'ldan o'tgan va ortga qaytgan ekan. Mashrab bobomizning ushbu yo'nalishi bo'yicha ikkita taxmin bor. Undan biri hozir biz turgan joylardan o'tgan. Mashrab bobo yurgan yo'llardan sizlar oshib mana hozir biz Qizildaryo uzanining Qalasoy bilan to'g'ri hozir Qizildaryo uzaniga tushamiz. Sizlarning yo'llaringizdan sal Mashrab yurgan yo'l. Chilqozor soyidan o'tadigan yo'l ham, mana bu Qarqish tog'asidan o'tadigan Olg'oy kalondan o'tadigan yo'llar ham Samarqand Dinov ipak yo'li. Samarqand Tojikiston ipak yo'lini bu ikkita tarmoq. Boborahim Mashrabning yo'nalishi aniq shu joydan o'tganligi bizga qorong'u, lekin shu narsa aniqki, ilm pastda turganlarni yuqori darajaga ko'taradi. Bilimsizlik esa tepada turganlarni pastga tushiradi. Ilm mol-davlatdan ustundir, chunki boylikni sen asraysan. Ilm esa seni asraydi. Tabiat bergan kasalliklarning davosi tabiatning o'zida degan edi Abu Ali ibn Sino bobomiz. Ilmiy manbalarda esa dardlarning taxminan 70%iga davo giyohlarda, qolgan 30%i mineral toshlarda deb keltirilgan. Bu ma'lumotning isbotini safarimiz davomida ko'p bora uchratdik. Tabiat baribir odamni yaqinligi borda his qiladi. Eng asosiysi uni asrashimiz kerak ekan. Bugun oxirgi kunimiz shu 6 kun mobaynida men ancha o'sdim. Boshqa odamlarni ko'rdim, yaqinlarni ko'rdim. Ulardan ko'p narsalarni o'rgandim. Umuman uyga, ortga boshqa shaxboz bo'lib qaytdim. Mana tabiat va tibbiyot uyg'unlashgan joylardan yana biri.
U ana u to'g'rida yuqori tomonda taxminan 100 metrlardan keyin ko'rinayotgan daraxt bor-ku. Ko'rinishdan terak bo'lsa kerak. Shuning ostida qotir buloq bor. Uning suvi shifobaxsh bo'lib, qichima, oshqozon kasalliklariga davo bo'ladi. Buloq suvi pastga oqib, qotir buloq soyini hosil qiladi. Mazkur hududga yaqin joydagi Toshqo'rg'on qishlog'ining odamlari ko'chib ketmasidan avval shu suvdan iste'mol qilishgan. Bu yer ayiq, Turkiston silovsini va cho'chqalarning makoni. Yo'l davomida ham ayiqning izlarini juda ko'p uchratdikki, uning o'zini ko'rsak ham ajablanmasdik. Tabiatda har bir tur tarixan takrorlanmas, genetik jihatdan yagona hisoblanadi. Ayiqni ertalabki bolchani yeb yuqori tomonga chiqib ketgan. Mana bu holatni har joyga o'xshatish mumkin, chunki mana bog'otdan o'z kep bemalol yeb Qo'rxona hududida kamyob hayvonlarning soni ko'payotganini eshitib, juda xursand bo'ldik. Chunki dunyodagi har bir narsa suv, yer, havo, tog', hayvonot, nabotot ham o'lchov bilan hamda bir-biriga bog'liq qilib yaratilgan va ma'lum bir tur jonivorning yo'qolib ketishi katta falokatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Shunday ekan, kimki bu ikki olam o'simlik va hayvonot olamiga zarar yetkazsa, insoniyatga ziyon yetkazgan bo'ladi. Inson dunyoni asrashga, uning ne'matlaridan manfaat olishga, ularni halok etmaslikka, yaxshilik yo'lida foydalanish va yomonlikka ishlatmaslikka javobgardir. Shuningdek, ushbu hudud va unga yondosh yerlardagi katta bargli o'rmonlarda bolta tumshuq, zarg'aldoq, qor qarqunog'i, qora shaxshaq va janub bulbullari keng tarqalgan. Hozir dovonning eng yuqori joyidamiz. Bu yerdan butun atrof kaftdek ko'rinmoqda. Juda katta kenglik. Bu qadar to'yib nafas olishning gashti boshqacha. Atrofimizda nimaga qaramaylik, u bizni o'yga toldirmoqda, fikrlashga undamoqda. Arzimas tuyulgan oddiy jonivorlarda uchraydigan katta qudratni ko'rish va undan ibrat olishga chaqirmoqda. Endi shu yerdan boshlab faqat pastlikka qarab yuramiz va bu yo'l bilan biz to'g'ri dinozavr izlari joylashgan qoya toshlar oldiga boramiz. Ushbu tog'lar nafaqat so'lim tabiatga ega, balki sezgan bo'lsangiz, tabiiy qal'aga ham o'xshab ketadi. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur hududda Muqanna qal'asi bo'lgan ekan. Bu haqiqatga yaqin bo'lishi mumkin, chunki tog'ning shunday bir joylardan o'tdikki, u o'sha davr uchun tabiiy istehkomning o'zi. Ichkariga faqatgina bitta yo'l olib boradi va uning kirish qismida joylashgan 25 nafar qo'riqchi 500 nafar dushman hujumidan himoya qila olishi mumkin.
qadimgi kech Shahrisabz tarixi Muqanna qo'zg'aloni, Muqanna harakati bilan juda ham bog'liq. Biz bir necha yildan beri Muqanna qo'rg'onini maydonaga juda yaqin bo'lgan Qiziltom qishlog'i yuqorisida bo'lgan qalani o'rganishni davom etyapmiz. Bu yerda sitadel yaxshi saqlanib qolgan, Shahriston saqlanib qolgan. Gap shundaki, yozma manbalarda Muqannani arablarga qarshi, arab istilosiga qarshi kurashida 30 mingdan ziyodroq davonlik, ya'ni farg'onalik zardushtiylar kelib yordam berganligi haqida manbalar. Bu yerda juda ko'plab dinlar mavjud edi. Ana o'sha dinlarni monelik dinini olamizmi, zardushtiylikni olamizmi, olovga sig'inuvchilarni olamizmi, ana shularda hammasiga bag'ri kenglik qilib, tolerantlik qilib, ularni arab istilosiga qarshi kurashga jalb qila oldi. Va eng qiziqarli, u juda qisqa muddatda, 2.5 yil, 3 yilda davlatchilik tizimini, mustaqil davlatchilik tizimini yarata olgan yorqin shaxslardan biri. Nega endi tog'li hududlarda o'zini u qalasini qurdi? Birinchidan, arab istilosiga qarshi kurashishida qulay, unga strategik joy kerak. Asosiy kurashlar Kesh hududida, Kesh viloyati hududida kurash kechdi va strategik nuqtai nazardan mudofaalanish uchun juda ham qulay shart-sharoitga ega edi. Biz Muqanna shaxsi haqida biron qat'iy fikr ayta olmaymiz albatta. Chunki orada 11 asrdan ortiq vaqt masofasi bor. Faqatgina tarixiy joylar va maskanlar haqida ma'lumotlarni keltiryapmiz. Juda qiziqarli faktlardan biri qarshidagi yer qo'rg'on yodgorligidan topilgan bir tangada Muqanna ishlab chiqargan tangada Bismillahirrahmanirrahim, ya'ni Alloh nomi bilan boshlayman degan jumla yozilgan. Demak, u islom olamini, islom dinini tan olgan shaxs, lekin u arab istilosiga qarshi kurashgan, bundan tashqari o'zi mustaqil o'sha Xoroson davlatini tashkil etish g'oyasi bor edi. Bu Xoroson g'oyasi Eron va Turonni birlashtirib katta bir davlatchilik tashkil qilish g'oyasi bor edi. Mana shu g'oyasi nuqtai nazardan kurashdi. Bu g'oya mahalliy aholiga o'sha vaqtda ma'qul kelgan. Ikkinchi tomoni Kesh ma'lum muddatda Sug'diyonani poytaxti darajasiga erishgan bir maskan edi. Muqanna haqidagi tadqiqotlar uzoq yillardan beri davom etib kelyapti. Taxminan Kesh viloyatini o'rganayotgan barcha tarixchilar 121 yildan beri tadqiq etib kelayotgan bo'lsa-da, doimiy ravishda Muqanna haqida juda yaxshi yozishadi, ammo uni qo'rg'oni haqida ma'lumotlar berishmagan. Negaki, u Sanam tog'ida joylashganligi, uni qo'rg'oni Sanam tog'ida joylashganligi haqida ma'lumotlar bor yozma manbada. Sanam tog'i kitobdan boshlanib bu tomonda Dehqonobod hududigacha bo'lgan tog'larni deyarli hammasi Sanam tog'lari deb ataladi. Shuning uchun uni geografik izlanish tadqiqotlari nihoyatda katta edi. Shu sabab bilan 120 yil mobaynida birorta yodgorlik hozircha Muqanna qo'rg'oni sifatida talqin etilmagandi. Biz bir guruh arxeologlar mana shu hududlarni tadqiq qilayotgan vaqtimizda Eshkin qishlog'ini tarixiga juda katta e'tibor berdik. Bundan tashqari Zaremas qishlog'iga juda katta e'tibor berdik va bizni dastlabki vaqti Qatov juda qiziqtirdi, chunki Qatov geografik jihatdan juda to'g'ri kelardi va uni tepasida joylashgan hozirgi qo'rg'oncha yodgorligi o'zini geografik jihatdan, strategik jihatdan yozma manbalarga juda to'g'ri keladi. Tadqiqotlar jarayonida bu yerda juda ko'p 300 metrdan ziyodroq mudofa devorlari o'rganib chiqildi. Bundan tashqari hali Shahristonni mudofa devorlari to'liq o'rganib chiqilgani yo'q. U 10 kilometr davom etadi. Bu yerdan hozir mana shu joydan turib Tatar qishlog'iga, Yakobon Tatar qishlog'igacha borganligi haqida ma'lumotlar bor. Haqiqatan ham ayrim joylarda o'sha Shahristonni devorlarini saqlanib qolgan joylari mavjud. Odatda tog'li hududlarda arxitektura yodgorliklari faqat toshdan bunyod etiladi. Bizda afsuski hali tog' arxeologiyasi, tog'li hududdagi yodgorliklarning arxeologiyasini metodologiyasi, uslubi, tadqiqot uslublari to'liq ishlab chiqilmagan, mukammal ishlab chiqilmagan. Aynan mana shu hozir qo'rg'oncha yodgorligi, bundan tashqari Qatovdagi Muqanna qo'rg'onining Shahristonidagi arxitektura qoldiqlari mana shu tog'li hududlardagi arxeologik yodgorliklarni o'rganishda yaxshigina metodologik maktab bo'lib xizmat qilishi mumkin. تا
Tabiat bizni rosa siyladi. Chunki bu dovonga yomg'ir yog'maganiga ham chamasi bir oylar bo'lgan ekan. Hozir maza qilib yomg'ir ostida yuribmiz. Lekin uning haqqini mana bu sirpanchiq yo'llar va loy yopishib harakatlanishni yanada qiyinlashtirgan og'ir oyoq kiyimlarda yurib to'layapmiz. Mazkur joyda yovvoyi tog' olchasi va bodom serob ekan. Tog' bodomi achchiq, lekin o'ta foydali. Och qoringa 2 donasi yilsa, bosh og'rig'ini qoldirib, immunitetni kuchaytiradi. Tog' pista bodomidan tayyorlanadigan yog' ham taomni juda mazali qiladi. 2 kilogram bodomdan 1 litr yog' olsa bo'ladi. Yovvoyi bodomning foydasi bu qonni suyultiradi. Keyin ko'p mikroelementlarga ega bo'ladi. Shuningdek, ba'zi vaqtlarda bosh og'riganda ham buni ishlatib yeydilar, bosh og'riqni ham to'xtatadi. Shu bozorda ham shuni sotadilar davo uchun. Bu qattiq bo'lar ekanmi, chaqish qiyinroq deymanmi? Endi bu tabiiy bo'lgani uchun, o'zini saqlash uchun bu nalidek ko'proq o'sish uchun bu qattiq bo'ladi. Demak, 2-2 ta chaqsak, organizmga bir foydasi bor, ha? Aynan mana shu bizlar tog'da yurganlarda qonni suyultirib, qaydi boshni og'irganini qoldirib, bemalol yursak bo'ladi. Atrofingizga sinchiklab farosat bilan qarasangiz, ayrim jumboqli masalalar yechiladi. Biz ham shu yerda o'zimiz uchun bir narsani kashf qildik. Mana shu tepadagi tog'lardan oshib kelyapmiz. Qarang buni. Balandlikni qarang. Tasavvur qilish juda qiyin. Qo'shni Surxondaryo viloyatidan Xarkush dovon orqali oshib kelindi. Bu eng og'ir mashaqqatli yo'llar, dovonlar, ot, eshak yuklarni ortib bir amallab sovuqda tog'li hududlarga yotib, hamjihatlikni o'tib keldik. Mana Qalay Shiron darasini ham kesib o'tdik bugun. Biz hayvonot olamining hududiga kirib kelganmiz. O'sha yo'ldan ular har kun kelib ovqatlanib, mana mevalarni yeb dairadan suv ichib, yana yotoqqa chiqib ketadi. Shu yo'ldan biz qaytib keldik hozir. Mana ko'rdilaringiz bir necha joyda izlarini, belgilarini qo'yib ketgan. Bu ekspeditsiyaning asl maqsadi bu bir yurish yo tomosha qilish emas. Bu bizning tabiat yodgorliklarimizni, tabiat boyliklarimizning o'zimizning xalqimizga ko'rgazma qilib ko'rsatib berish. Chunki bu yerda juda ko'p kishilarning hali tasavvuriga bo'lmagan yangiliklarni ko'rdik mana. Men o'ylaymanki, shu ekspeditsiyani ham bir xayrli tomoni bor yoki foizli tomoni bor. Men so'radim, yomg'ir yog'di. Mana 6-chi kun yakunlayotgan kunimizda yomg'ir yog'di. Men o'ylaymanki, bu yomg'ir O'zbekiston uchun suv degan narsalar, bu baraka degani. Bizlarni ham men o'ylaymanki, ekspeditsiyamiz ham foizli bo'ladi. Yaxshi tomonda mana shu ichki turizmni rivojlantirish, mana shunday qo'riqxonada tabiatni muhofaza qilish masalalari unda ham yaxshiroq qaraladi. Tabiatdagi o'zgarishlar, turli hodisalar insonning aqliga, hissiyotiga va tanasiga kuchli ta'sir qiladi. To'g'rimi? Masalan, chaqmoq chaqsa qo'rqasiz. Zilzila, suv toshqini yoxud bo'ron bo'lsa vahima ichida qolasiz. Osmondagi qora bulut uzoq vaqt tarqamasa, yuragingiz siqilib ketadi. Shunday emasmi? Biz ham mana bu yoqimli yomg'ir ostida, garchi qiyin bo'lsa-da, ajoyib kayfiyatda ketyapmiz. Tabiat va ruhiyat bunchalik bir-biriga sirdosh bo'lmasa. Ha. Ko'rsatuvimizni hozircha shu yerda to'xtatamiz va mavzuni dasturimizning keyingi sonida davom ettiramiz.